Rekomenda elektron to'ldiriladi protokol. Men o'zim to'ldiraman protokolni. Mana oldimga kelib, chernovoy. Hujjat kesalaring chernovoy. Oldimga kartochka bilan kelasizlar, litsenziya. Litsenziya papirat taqlangan bo'ladi. Maydon ishotgan bo'ldi, ro'yxati bo'yicha taqlangan bo'ladi. Andijon murabbiy ekan. Siz bitta o'yinchingiz birinchi tur o'tkazib yuboradi, xabaringiz bormi? Yo'q, xabarim yo'q. Ko'rdinglar, hisobga Ruslan Mahkam. Bu o'qishdan ham o'zi chiqib ketgan. Yo, baribir. O'qib kelmagansiz. Yo'q, o'qimayman. 18 talada yo'q. Zayfkiz. Yo, o'qishimizdan umuman ro'yxatdan o'tish kerak. Zayfkiz bor. Zayfki bor. Bo'lsa halalar zayfkasini hozir o'zicha nima qilsa. Navoiyda qarayapti. O'qizilgan bo'lingiz bor. Xabaringiz bor. Birinchi tur. Birinchi ikkinchi anaqada bosqichda diskvalifikatsiya qilingan bo'lib, avtomatda final bosqich uchun o'yin o'tkaziladigan bank bor Nizomda. Undan ham xabaringiz yo'q. Yozuvoring Eldor Suvonov. Final ikkinchi anaqada sarv olgan, u qizil o'tadi. Agar bitta sarvlar hammasi kuyib ketgan bo'lsa birinchi bosqichda. Birinchi turni o'tkazadi. O'sha yozuvoring Eldor Suvonov. Qolgan kameralardan bitta yo'q. Mana shu ikkita bor. Zarigan bitta bo'lish kerak. Ha, boshqalar yozib bor. Boshqalar. To'g'ri. Baxtiyor. Ha, Baxtiyor, Baxtiyor. Men Zoyir aka o'tkazdinglar va bilarlar, jo'q. Hisob kitob qilmadik deganlar. Siz birinchi tur dam olasiz ekan. Birinchi tur dam olasiz, u ikkinchi turda o'tkazib yuboradi. Так, birinchi o'yin ertaga Andijon, Samarqand. Bunda hozir press konferensiyada formalar bilan anaqa qilamiz, unda gaplashib qanaqa qolamiz formalarni getirisigacha. 8da o'yinlar boshlanadi, sizlar uchun stadionda soat 7:00 da bo'lishi kerak. Protokol soat uchun 7:00 da to'g'ri bo'lgan bo'lishi kerak. Ikkinchi o'yin Farg'ona futbol mahorat maktabi, Namangan GFM 9:45 nachalo. İki pauza, kendi grup oyunları uca bitten kim bo'ladi, çünkü üstünü böyle uca havasızı bo'ladi. Sonra turun önünde Surxan Daryo futbol mahorat maktabı ve Xorazm futbol mahorat maktabı. İ B grupta Navoiy futbol mahorat maktabı, Sirdaryo futbol mahorat maktabı 5:45'te. Birinci günü şuna kadar vaktan koyup duramaz ki, ikinci turda yani haber veriyoruz. Eğer bu özgürlük bölgeyi olsa, şerefetli haber, anakasını özgürlük olamaz. Nima savolingiz bor nizom bo'yicha? Qanaqa kimdir kamandada travma olgan bo'lishi mumkin, kimdir qo'l olib keldim, kam bola olib keldim, qanaqa izmeniya bo'lsa sostavda. O'yinga kerakligi faqat lisenziya bilan kelyaptimi yo zayavchilik deysiz? Yo, zayavchilik kerak emas, chunki bu uchun 3-chi bosqich hisoblanadi. Faqat lisenziya olib kelsangiz bo'ldi. Hozir 22-ta bora zayavka qilganmiz biz. 18-ta har birda уже protokol o'zgartirsak bo'ladimi yoki birinchi ikkinchi tartibga o'xshab lisensiyalar 4-ta sraza olasizlarmi? Qaysi bo'lardan? Nechta kam bola olib keldingiz? 25-ta. 25-ta. U oldingi tartibda 22-ta deb anaqa qilmadi. Hozirgi anaqadan 18-ta bolaga ruxsat berilgan. Musobaqada bo'lmasa 18-ta qatnashish kerak. 18-ta bolaga zayavka qilib qo'ysiz, уже 3-ta bolangizni olib qo'ysa olmaysiz. Bizim için 18'de bazen ikisi de bozulur yani. Çünkü eğer siz başka bolları kuracak olsaydı, siz de 20 metre bolları faydalanır. Yok, sadece 20 metre ki o. Ben 18'de bolları yoksa böyle bir adı. Aslında yani. Ben hani bunu geçirmem ne kadar ya? Futbol Mahalli Mektebi 22'den bolanı okudadı. Musabakı'nın 18'sini avaladı, oynatıp geldi. Zayıfke kılıp 18'de. Kerçik'i 22'si de var. Ki ikinci devre oyunları başlandı. Bu 22'den yani 18'sini zayıfke kılasız da alıp gelip oynatırız. Bizeki zayıfke hüccetleri de hatırlarız. Her şey bolları zayıf kılıp. Bu bolların rakatı Atölye 2. ayıfı bazası da 22'de bolları zayıfke kılıyken 22'de kaç birilerini alıp geliriz. Malum bolları kolumuzu da yedir. Zayıfkeye kovazız bile. Bugün gününde üçüncü bas çekeriz, yine 18'de olanı zayıfçılığı riski kurmak gerekiyor ki 22 tane içine. Çünkü adamı, hani o şende hazır bir soru rizge cevap topu. Akarada bizi. Ben de kuda olmadığımız bir yere rezultat kısıyor. 18'de var dedik o doğradım ya 22 tane. Hazır kalmadık, maşa soru. Nizam ne kadar bir yazıyor? 18'de yazıyor.
nizomda 18 ta yozilganimiz 18 ta odam bo'ladi. Chunki hujjat protokol bo'ladi-da, moliyaga ham, sport boshqaruvi. O'shanda birinchi etapdagi 18 ta. Ikkinchi etapga almashtirsalaring bo'ladi deyishgan, ikkinchi etap sirdaryoda almashtirgan. Ha, o'yinchilar. O'yinchilar hamma uchun protokolda tushunadi. Shunda tushunadi. Ular ofitsialni o'qisa, yangi bola olgan. Yo'q, yo'q, yangi emas, eski bo'lgan. Chunki yozib qo'ygan fevraldan keyingi o'zgarishlar uchun mumkin emas. Eskilar hammasi. Faqat biz o'zgartirgan. Haqiqatan to'g'ri savol bo'ldi. Просто мне кажется, в будущем hozir mana nizomda hozir 18 ta bola zaif qilib, protokol bu rezultat qildi. Nabaq qo'yilayotganda просто menimcha yuqori tashkilotdan qanaqa bir jamoaviy bo'lib olish kerak bo'lsa, hozirgisi kimdir birinchi turda o'ynagan, kimdir ikkinchi turda o'ynagan, lekin 4 va 22 ta bolada hammasi o'zaro protokolga. Yo, ana endi shu Nabaqga masalasi, bu admin bo'lib ketishi ham mumkin. Hali buni aniq bilmaymiz. Buni pedagoglarni hokimiyatga ham boshqalardan qirg'iz kishi anaqasiga kirishgan vazirlikdan. O'sha markab chiqib turib, qarorni qabul qilinadi. Biz ham so'rab aralashtirib bo'lishiga o'zingizlar do'stlar. Biz analiz qilib chiqdik, nechta o'yinda nechta o'zgarish bo'ldi, anaqa bo'ldi. Turistlar ko'p, mana mamlakatim ko'p etadi o'zingizlar. O'zingizlar do'stlar. Ishga bo'lib, Nabaq bu masalasini aytsa, anchada kam aytgan so'rayapsiz-ku, birinchi dastlabki bosqichda o'ynagan deyapsiz-ku. O'sha asos bo'laveradi, protokolni ertaga ko'rsatib turib, u nimasini qilinaveradi. Şunlarla yapalım hocam. Yok, ben bakıyorum, bilgi ötelerim. Yani de, bana hemen bana bu sözü yapıyorum. Öyle, öyle, öyle. Bu nesanı ben yazı vardım, bu nesanı bir masla kullanmışsın. Ağzı kim yana ekip okuyken, 18 liradan kurup, hemen mi? Yaman çıkıyor, 18 liradan kurup, 18 liradan kurup. Ağzı, sağırım bu da, ağzı 22 liradan kurup, üçüncü final mi etapka, 18 liradan kurup. Qo'shadi o'sha to oxirga yetib o'sha faqat 3 ta. Agar 3 dan bo'shatgan bo'lsa, ko'p bo'ladi, foydalanmaymiz. 8 ta balani tanlashi va trener bo'ladi. To'g'ri. Ha, bitta 8 ta bit qoladi, 3 ta bo'ladi. Umuman o'ynamaydi. O'shanga naq qo'l zero xatini berasiz. Hozir sizlar uzi nimani olib kelgansizlar? Kartochkalarni. Kartochka o'zlaringizda. 4 ta olib qo'ygan Sirdaryodagi. Qarang. Agar olib qo'yganmiz bizda. Ha, bu shuni keyin biz almashtirib beramiz. Keyin yig'ilishdan keyin qaravarsak, chunki yig'ilishdan keyin men uchrayman, bo'lmasa shuni almashtirib beramiz. Agar o'zlar yo'qotmagan bo'lsa, men bizda turadi, aka olib kelganmiz. Bo'ldi. Har o'yindan keyin qisqa flash intervyu bo'ladi. Yutgan komandani, yutgan komandani ham 3 minut vaqtini ajratib, murabbiylar izlatinglar. Yozib olinglar. Ey, bitta lyuboy, xolisada lutshiy guruhda, xolisada kapitanda, xolisada varatarida. O'sha maydon atrofida o'z zona tashkil qilinadi. Undan keyin qisqa o'yin haqida xulosasini aytib, mana qiladi, videosi hammasi olinadi. Keyin yana bitta sahna o'yindan keyin mana video panorama kamera rog'ladi. Hozir ketamiz. Fleshga tushirib olishga vazmosh bo'ladimi bizga? Yo'q, fleshga tushirib olishimiz. O'yinlar video syomkasi o'zi federatsiya xodimlari uchun asosanda biz aniq sportga mana bu sport uchun. Endi iltimosda panaq qilsanglar, biz yozib beramiz uni. Endi har bitta uni yozib panaq qilishga fiziksiy vaqt bo'lmaydi. Lekin YouTube'da bo'ladi. YouTube'da bor, YouTube'da bor. O'zi syomka asosan shaffoflikni qilish uchun biz uchun qilinadi. Bo'lar ekan, YouTube'dan onlayn ko'rsatiladi. Ha, YouTube'dan kiskachat qilsa bo'laveradi. Hammasi. Agar admin ya'ni o'zingiz bo'lsa, sizga analiz qilib beraman. YouTube'dan kiskachat qilib beraman. Sizga yozib beraman. Chunki siz tahlil uchun-da, analiz uchun. Mana o'zingizga aytayotgancha, aytishdi, bu trenerlar o'yindan oldin ham, o'yindan keyin ham tahlil qilmaydi, o'yinlarni rasborini olib bormaydi. Mana gostinitsalarda ko'rdik, konferensiya zallar bor ekan, mana hamshiringizga rahmat. Endi shuni ham hisobini qilib gostinitsalarni qaraganki, shunaqa topshiriq bo'lgan Zoom orqali Ravshan Sayyidovich aytishgan, trenerlar o'yin tugadimi? O'yinni qiladimi o'zi? Bir tahlilini qiladimi? Nima uchun yutqizdik? Qatta xato qildik, ballarda shuni qilam kerak bo'lsa, biz buni hisobot tarzida borib tekshirib ko'ramiz. O'shaning uchun sizni o'yinlarni hamma yerdan YouTube orqali onlayn translyatsiya qilinadi. O'sha YouTube platformasida uni sakranis qilib sizga qilib beramiz. Hammaga qilib beramiz. Ishlasalaring bo'ldi, lekin ishlasa bo'ladi trenerlar. Trenerlarga kerakmi bu narsa ish qilib kerak bo'lsa, ular ishlasin. Biz qilib beramiz buni ham. Bu muammosi yo'q aka. Mahalliy mana mutaxassislar aytamiz, mana ma'lum ekan o'tirishibdi. 2 kundan emas, 3 kundan emas, ular tilini bilgan yo'q. Hammasi sizlar uchun. Faqat ishlasalar, musobaqani chiroyli o'tkazib bersalaring bo'ldi bizga, xudo xolasa. Keyin protokolga qo'l qo'yish jarayoni. O'yindan keyin bosh murabbiy obligatorni oldimga keladi. O'yindan keyin studiya protokol elektron tarzda to'ldiradi. Qizil kartochka, sariq kartochka kelib yozib olinglar o'zingizlar, admin. O'tgan anaqada kelib bo'lmasin, mana misol qaysi o'zgarishni sirdaryo.
2006. Mesela bir oraya gidiyordum. Çıkkan joydan gruplardan trener Rahmo gerçekten orkalı, kemanı çıkıp gitti bana. Arzınlas nersem de orkalı sizi buldum. Çünkü okulatlarım bana yoğun buldu. Oyundan ki, sucuyla aldım bir kelada, elektron pratik oldu. Damla kız genden ki, boş murabim, şu gün özlü imza çekiyordu. Havazı şu gün özlü kupiyata verim, alıp geçiyordu. Oyundan ki, abizatın, artma. Çünkü hızlı. Fikir takip. Yo shu nazorati, bolalar nazorati birinchi bo'lib o'zingizda bo'ladi. Bolalar nazorat qilish sizlarni vazifangizga olib kelgan o'quvchilarni o'sha shundan mushtga bilib ushlab olib yurib, o'yinga olib kelib, o'yinga olib ketib, kechki payt tashqariga chiqarmasdan nima deydi? Har xil baxtli vaziyatda, so'kilishda, urush janjallar oldini olish birinchi bo'lib murabbiyni o'z vazifasi sanaladi. Shularga ahamiyat berib qo'yasizlar. COVID-19 pandemiya vaziyatni bolalarga tushuntirasizlar. Nima deydi? Shunaqa so'rashib-qorashib o'qimasdan akkurat futbolga kelib, futbol o'ynab ketsin shu. Keyin bu yilni davomida masalan dam oladigan komandalar anaqasi bor. Bemalol tenirovka qiladigan komandalar bemalol tenirovka qilishi mumkin. Endi musobaqada shunaqa anaqalarni biz o'ylab qo'ydikki, madaniy hordiq degan narsa, mana Alisher aka aytdilar mana rahmatuliga bu anaqa tashkil qilib anaqa beraman deyotdilar. Bu yerga chiqqandan ham bizatini maska. Maska chunki boshqa anaqadan kelib, militsiya to'xtatib, masalan, anaqa qilish mumkin. U hozir seriozni vaqtda, hozir butun respublikada vaziyat yana og'ir, o'zingizlar xabardorsizlar. Bitta o'yinchilarda chiqsa, majburan butun komandani karantinga tiqib qo'yadi, navbat qilib kelib, chiqib qarab o'tirmaydi. O'shanga qaraylar. Ertalab chiqib o'tganda qaraylar, sinasi bormi, mazasi yo'mi, bu mazasi yo'mi, o'ynamasmi, kapitanni boshqami. Shunaqa holatlar ham ko'rdik, shundan ketib qolib, mana qilgan bo'ladi. To'g'ri aytdingiz. Bu tadbir qisqa haqiqatda chiroyli bo'ladi. Mana avtobuslar uchtirib berishdi, qanchaligamiz va Navbahor markaziy stadionga borishimiz mumkin, Navbahor borishimiz mumkin. O'sha yerda ekskursiya qilib, sentral stadion juda chiroyli. Parklarga olib boraman deyshyapti, xudo xolasi shuni ham inobatga olinglar. Dam olish kunlaringizga, rejalaringizga qarab, albatta shu tinglov uchun protsess pedagogika ertalab qilasizlar, kechqurun qilasizlar, keyin bir 2 soat vaqt topib bolalarga ham bu qiziqdi. Biz maqsadimiz nima shu bolalarga ham qanaqadir bayram qilib berishimiz kerakda. Ular ham bu musobaqani bir yil kutib boshqa qildi. Ular ham mazza qilib ketsin, xursand bo'lib ketsin. Hammasi bu hamma harakatimiz albatta bolalar uchun. Keyin trenerlik madaniyati degan narsa bor. Ertaga 7000 katta rahbarlar ham kelishadi. Suv ko'rish, ayniqsa onlajon suv ko'rish, YouTube anaqadir ketadi hammasi. Ovozingiz shunday yozilib anaqa qilinadi. Sırat dertte tınırıp kadar örgütken nesilden kirli kuruldu, burası tamam çakılıp o gene oturuşuyla gelip oldu. O neden boşluk su kapanak kılası da oradan işte denir, bu vazifle bakırardım, anlattıkın. Az kılana tınır, boş kılana bakırardım. Oradan kısa kılana kılana su kuş kokuş anlattıkken kızı verirdi, çıkar orada. Ama makarası tırın üstelik. Demek, yine bir tanesi zor bir ortama. Şu trenerski zona, şu çizip koyup koyuştu. Şu trenerski medeniyet hemen ettiyiz. Ama şu uzun zonası bırak uğratmak. Yerdeki o yılda artık çoğu adam umuan koyulmaydı. Hem de sen biz bu ana kadar raketinden boşta bana koyulmaydı. Stadyonda çiğ geç kimi koyulmaydı. İtibarların için Kottaki o rahmet. Agro kafasın. Hozir endi hech kim ketib qolmaydi-da, biz press konferensiyani boshlaymiz. Hozir demak, Toshkent shahar, Andijon, Samarqand, Qosim kapitanlari formalari bilan kirsin. Ertaga bo'lib o'tadigan o'yinimiz ham birinchi o'rin Andijon, Samarqand. Keyin B guruh kiradi. Buxoro, Farg'ona, Namangan guruhiga kiradi. Keyin C guruh kiradi. Namangan, Futbol va Xorazm maktabi, Surxondaryo, Xorazm. Intervyu bo'ladi, shuning D guruh. Qashqadaryo, Navoiy, Sirdaryo. Ko'p vaqtli nomimiz. Bilaman, ko'pchilik yo'ldan kelgan, charchagansizlar. По 5-7 минут сделаем флеш-интервью, быстренько пресс-конференцию мы ролик подаем и амаларин киторасина. Хорошо? Мы с вами добро. Самая на джамони тавриат лиге хакада мал мог беру от сангас. Назад мы лекем пунктами михмалы, мезболы. Хандес ладмин тюген ябрэ хамми габдали хошилаван. Юз бойс. Джамон джаргалли бойчи. Озгарши таргалли курдик. Дохолесы майданды яшты сфатли ван косачи харикат. Rahmat Demas. Demak, jamo sardorlariga ham endi yuzlanib o'tsak. Ha, demak, marhamat, jurnalistlarimizga ham aynan savol bo'lsa, marhamat berishingiz mumkin. Marhamat Ulug'bek aka, savollar bo'lsa, berishingiz mumkin. Bu
Bu müsabakaya tayyor geldik kadar da geçti. Tanla geçti. Müsabakaya da gelip Divas'ta uzun fazla falan 18 anlayan cemaat, 18 cemaat buraya bilmem. Bizim tayyor geldiğimiz şu 2004 yılda doğrayan vallardı. 18 cemaat şeyden yapılıp oynayan çıkıyor yapmış. Şu tayyor gelip oynayan vallardan bir dille bulup geliyor. Şu tayyor gelip şu bulalı kalır. Çünkü bırak işte en de işte işte oyuncularımız dubleyen bir bir kulda oynaştı. Tayyor gelip de şu bulalı yani. 18'de oynayıp tayyor gelip bulalı. Ne var? Biz bollar falan var. Fakat şu Krenovski'ye oynayıp bu düşünce bizde hem törgenin güde hem yaşı olup varıldı. Samarkand Vilayet Futbol Asosiasiyasından bir geldikten, maktabımız direktör bir geldikten, bizde şöyle yaradı, bir iki haftalık tağda zubur gittik. Yaşı oldu, bollar özü gelişe küçük oldu. Biz şundan korsanımız. Bir şey etken de bizde hem okulçularımız asosiy tarkibi Dinamo Jamoasining 18 tarkibida o'ynab kelyapti, trenirovka qilib. Yaxshi bo'ldi tayyorgarliklarimiz. Endi qolganini o'yinda ko'ramiz, o'yinda. So, qolsin. So. Avvalambor hammaga turnirgacha bo'lgan muddatda yaxshi tayyorgarlik bo'ldi. Bizga shu Sirdaryo shahrida biz borib qildik yangiyatda. Kuniga ikki mahaldan yaxshilar trenirovka qilib, shu turnirga tayyorlanib, oldimizdagi maqsad qo'yib, endi xudo xohlasa o'yinda ko'rishga harakat qilamiz tayyorgarchilik. Rahmat Emas, savollar bormi? Demak, qiziqtirgan savollar bo'lmasa, omad tilasiz. Barcha jamoalarga omad tilab qolamiz. Matbuot anjumani uchun rahmat. Uchala sana qolsin kirish kerak shu forma. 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 Ya'ni mana shu musobaqa davomida eng общий фото. Jamoa a'zolari qanday liboslarda harakat qilishadi? 7 to'g'ri. Nima? 7 bilan shu qatlov qolmasin. Jamoa a'zolari albatta. Вот как та команда на машине келишь с собой, да? Машина, машина, машина. А, стопа, кесим чуть-чуть. Sağ kelgan ovchi, sağ teparoq ko'taringiz. Aslında. Key yoniga. Teparoq. Bir xil, teparoq, bir xil ko'taring. Mana. Ikkita, ikkita ertaga sparring kim ikki kishi? Mana. Sparringni ham o'qing. Rahmat, sağ bo'ling. Rahmat. B gruppa chaqiring. Ikkinchi chaqiruvchi. 7 da o'yin. Taktika haqida savol aynen o zaman Сюда, бэй-группа. Вот, вот. Эй, и на хэнди вас, и вот.
Kapitan? Kapitan? Bu ben seni hop koyuyorum. Ben koyuyorum. Bu koyuyorum. Maskeli çıkıyor. Tamam, dostum. Matbuotdan jumana davom etadi. Demak, ushbu matbuotdan jumanada Farg'ona viloyati futbol mahorat maktabi Namangan viloyati Bofen jamoasi va Buxoro viloyati futbol mahorat maktabi jamoasi murabbiylari va jamoa sardorlari ishtirok etishadi. Xo'sh, savollarga to'xtalsak, jamoaning tayyorgarligi haqida to'xtalib o'tishlar mumkin. Murabbiylar, masalan. Biz Farg'ona mahorat maktabi jamoasi may oyidan beri shu finalni chaqirishga tayyorgarlik olib boryapmiz. Ikkita etapda bu narsani o'tkazdik. Birinchisi Farg'onani o'zida, ikkinchisi Chimyonda. Hozirgi holatda bolalarda yo'qotishlar yo'q jamoada. Hamma to'liq sostavda o'z yetib kelganmiz. Tayyorgarliklar ko'ngildagidek bajarilgan. O'ylayman, Xudo xohlasa, musobaqada yaxshi qatnashib, o'zimiz xohlagan rezultatga qilib ketamiz. Qolgan jamoalarga ham omad tilaymiz. Rahmat, Devos. Endi so'zda Namangan Bofen jamoasi murabbiyiga bersak, baxtimiz. Avvalam murosim olaylikim, musobaqaga mutaxassislar, Bofen tomonidan bizga birinchi o'rinda shuncha chalar yarab bergani uchun sizlarga rahmat aytamiz. Xo'p, jamoaga kelsak, jamoamiz tayyorgarligini keyingi hujum davri tugashi bilan yengil ta'tildan keyin biz boshlab hozirgacha davom etib keldi. Tayyorgarliklar o'sha reja bo'yicha asosan mahalliy komandalar bilan o'rtoq o'yinda shular bilan o'tkazdik. Avvalgi o'yinlar bilan ko'proq o'sha bolalarni ikkinchi davrada bo'lgan xatolar bo'yicha ishlab bordi. Xudo xohlasa final bosqichiga yetib keldik. Xudo xohlasa qo'limizdan kelgancha harakat qilib, komanda bolalar Xudo xohlasa tayyormiz. Bo'lgan komanda bilan yana olmasdik. Rahmat Nemas, Buxoro viloyati futbol mahorat maktabi jamoasi bosh murabbiysiga so'zni beramiz. Shunchalik sharoitlarni yaratib bergan rahbariyatga, futbol assotsiatsiyasiga minnatdorchilik bildiramiz. Shunchalik a'lo darajada bizga qilib berilgan sharoitlarni inobatga olib, biz ham a'lo darajada musobaqalarga qatnashib, tartib intizomini abonani saqlab, Xudo xohlasa, chiroyli o'yinlar ko'rsatishga va'da beramiz. Rahmat Nemas. Rahmat Nemas, farhamat, savollar bo'lsa. Jamoalar qanaqa taktika asosida to'p surish rejasi ham musobaqada bo'lgan zamonda o'sha ham murabbiyga chiroyli taktika. Jamoa avvalam bu rahmat savolingiz uchun. Biz avvalam bu bir-birimiz bilan o'ynaganmiz, 2-ta 3-ta chempionat bir-birimiz bilanmiz. Farg'ona bilan o'ynaganmiz. Sirdaryo va barcha kuchli komandalar, vodiy komandalarini bilanmiz. Voha komandalarim bilanmiz, barcha komandalarni bilgan holda shunga moslab taktika qilib, shunga moslab fizik podgotovka, psixotreninglar qilib tayyorlanganmiz. Shu taktika to'g'risida bizni hamma uch trenerlar komandaning o'ziga yarasha sirlari, taktikani shuning uchun sir deb qo'yamiz. Lekin men bitta narsa qo'shimcha qilmoqchimanki, biz Bofenni qo'shgan shunga tomonidan biz ko'p narsani ko'rdik. Bizni bolalar ham o'sha futbol mahorat maktabi bilan qanaqa o'rinda o'ynashi, qancha bolalar o'qsa oldi, qancha o'yinlarni ko'rdik, meydagi musobaqalarni ko'rib bordik. Shuning uchun hammaga rahmat aytaman. Lekin taktika bo'yicha sir bo'lib qo'yibdi. Qisqa 4-5 bir bo'lib. Shunaqa.
Yine bak soru. Savol da bulunsa matemat aynen şu bu müsabakada hareket kuruluşu formalarını tanıştırı olacak. Hazır. Rahmat bu antrenörde tursan yok. Trenör futbolistle çıkıp dedi formaları. Tamam. Futbolist ya oldu. Rahmat. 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 Bir de daha şu futbol kanalı olup şöyle bir şöyle. Allah'ın işi var mı? Sürü bir dakika canım. Çek. Hocam hocam aşkım. İkinci kenarında. Hoş kenarında. Ertege kim oynaydı? Sparring kim ki? Muharratlı oynamaydı. Birinci üç takınamız kim siz etkinizde sparring bu aramıza? Ki? Filip Hasan. Tepe için oynadı. Çıkasın yaxşı. Şaşım yok. Gel şaşım. Şaşım. Aziz, gana dazmal kırık. Filip Asyan'dan konuşmak için bana göre aynı. Tak, kiriyle. İşte sarık mutlu maske için. Bir tane sütke. Tak, mamet sen. Tepera, kurtaramız. Kipera, kurtaramız. Atın. Şimdi ilk tek Alex Sparing. Kim oynaydı ilk tek ilk kişi? Kim damalaydı? Sıfır. Yani ilk tek Alex Sparing. Kurtaramız. Bakaramız. Rahmat, sağ bo'linglar. Mana chi bola. Omad hamiga. Futbol mahorat maktabi Xorazm hamda Namangan viloyat futbol mahorat maktabi jamoasi bosh murabbiylari hamda futbolchilar, ya'ni jamoa sardorlari ishtirok etishadi. Murabbiylarga to'xtalib o'tsak, musobaqada jamoangizning oldiga qo'yilgan vazifalar haqida ma'lumot berib o'tsangiz, marhamat, Surxondaryo viloyat futbol mahorat maktabi jamoasi bosh murabbiyi. Rahmat. Assalomu alaykum. Endi nima deymiz? Birinchi bosqich o'tdi, ikkinchi bosqich o'tdi, uchinchi turga yaxshi tayyorgarlik qilib keldik. Oldimizda asosiy maqsad shu musobaqada yaxshi o'rinni egallash. Rahmat deymiz. Marhamat, Xorazm viloyati futbol mahorat maktabi bosh murabbiyi. Assalomu alaykum, avvalo. Avvalambor. Birinchi o'rinda bolalarni sog'-salomat olib keldik, sog'-salomat uyga olib ketish kerak. Xudo xohlasa, yaxshi o'rinlar uchun kurashamiz, Xudo xohlasa. Rahmat, Rahmat, Namangan. Selam aleyküm, ben Cuman'ın işleri geldi. Allah'ım bu, Namangan, Cuman'ın sıfırın. Hazır. Tergabeyle, Rakşı Mutkazı. Olduğunu kurulan hafı kankimlerin kılışla, Rakşı kankimlerin tek başka hareket kılışla olumlu kurduk. İlk onları ise, Allah'a kalırsa, Ahmet'imiz gelip, final geçirip, oynaşki hareket kılarımız. Rahmat deymiz. Endi mana shu matbuot anjumanida ishtirok etayotgan futbolchilarga, ya'ni jamoa sardorlariga ham savollarimiz bor edi. Jamoaning o'yin uslubi haqida gapirib bersangiz, marhamat. Surxondaryo viloyati jamoasi a'zosi. Assalomu alaykum. Alloh hammaga murabbiylar, tashkilotchilarga o'yin uslubiga kelsak, biz pas ko'proq. Pasdan chiqish harakat qilamiz. Bizga bu musobaqalar tajriba deb o'ylayman. Kelajakdagi futbolchi bo'lishimizga. Rahmat, Xorazm. Assalomu alaykum. Shu kelajakda niyatimiz ushbu zavoddagi pas-pas chiqib, shu yaxshi o'rin olib ketishdi. Rahmat. Rahmat. Assalomu alaykum. Shu davr ikki jamoa üçüncü davranda sorun olduğunu kursandı. Jamoa bilan kursatmoqchimiz. Rahmat deymiz. Savollar bo'lsa, marhamat, berishingiz mumkin. Savollar yo'q. Savol so'r. Lekin taktika to'g'risida murabbiyda hujumkor yoki himoyali pressing qanaqadir chiqqan bo'lsa edi, o'shani to'g'risida o'rta olasiz, marhamat. Siz boshlaymi? Bular bu bizdan texnika taktikalar masalasida keladigan bo'lsa, asosiy urg'uni bizdan hozir taktikaga qo'yganmiz. Hamma joyda texnika bo'lamiz, bizda bor texnika ham ishlayapman qildik, lekin asosiy vazifamiz perestanovka igri deydi. Qayerda xato qilgan bo'lsa, perestanovka bo'lgan ham qilishga harakat qilib ko'rdik.
Lekin o'ylab chiqqan o'zimizning taktikalarimiz va xolasi bu jarayonda qo'l berib, qo'l keladi. Rahmat. Xo'sh, murabbiylarga yana savolim bor edi. Raqib jamoalar ma'lum bo'lgach, ularning o'yin uslublari o'rganib chiqildimi? Marhamat, suhbatlar yo'llaringiz. Endi nima desak bo'ladi? O'sha raqiblar bilan oldinamiz o'ylaganmiz. O'shalarni nima deydi? Kelib chiqib o'sha o'yinlarni hammasini analiz qilganmiz o'zimiz. Endi ertaga ertangi bo'ladigan o'yinlarga shunga qarab biz ham perestanovka qilamiz. O'yinchilarimizni taktika bo'yicha. Rahmat deymiz. Demak, endi mana shu futbolchilarning, ya'ni mana shu musobaqa davomida futbolchilar qanday liboslarda harakat qilishadi? Formalarni taqdimotini ham o'tsak, bu jarayonda jamoa kapitanlari, ya'ni jamoa sardorlari qolishlari mumkin. Murabbiylar ham mana shu savollarga javob berganingiz uchun rahmat. Jamoalaringiz omad tilaymiz. Oldin. Sal, keling. O'tdi. O'tdi. Trailing yom. O'rtaga tursa, o'rtaga. Tek stepper oper terine bak. Sağ uydun ya. Futbol gelen. Tek sun. Gülüş duru gülüş olsun. Tek izin var. Şimdi erte geldik spari. Tekim dam olalım. Ne var ya? Spari. Spari. Gel oraya. Harapti. Doğru. Yani erte geldik oraya. Harapti. Ancumamızda yani press konferansımızda Qashqadaryo viloyati Sirdaryo va Navoiy viloyati futbol mahorat maktabi jamoasi murabbiylari va futbolchilari, jamoa sardorlari ishtirok etishadi. Murabbiylarga mana shu musobaqada jamoangizning oldiga qo'ygan maqsad va vazifalari haqida gapirib bersangiz, marhamat, Qashqadaryo viloyatidan boshlaymiz. Marhamat, Zohir aka. Assalomu alaykum. Mana Namanganga bugun 12 yilga yaqin yetib keldik. Bu jamoaga jamoani olganimga 8 oylar bo'ldi. Maqsad chempion bo'lish, shu komandadan agar daj bo'lmayotgan bo'lsa, gruppamizdan, komandamizdan ikkita o'shtasini молодежный сборныйда yo высший лигада yetkazib berish. Manimcha mana shu eng katta yutuq mana shu istiqbol. Agar yaxshi o'ynaydigan bo'layotgan bo'lsa, professional podkop bo'layotgan bo'lsa, Liverpul futbolistlari, futbolchilari faqat ishni joyiga qo'yish kerak. Rahmat. Rahmat deymiz. Marhamat, Sirdaryo viloyati. Assalomu alaykum. Rahmat, ko'rishganingizga rahmat. Bizda asosiy maqsadimiz mana shu 22 akademiyaga kirgan bolalarni kamida shuncha yildan beri biz ishlayotgan bo'lsak, akademiyadan 2-3 ta futbolchi chiqaramiz. Shunda yo'l qo'yganmiz, hozir 28 chempionatda ham o'ynayapmiz, o'sha 100% sostav bilan 2-4 hozirgi momentga kelib mana shu chempionatga kelganmiz 18 ta bola bilan, o'sha 18 tadan 15 ta bolani futbolchi chiqarmoqchimiz. Asosan biz professional futbolga yaxshi ixtilolni bolalarga yetkazib beramiz. O'sha yo'nalishda o'sha yo'nalishda tez yo'lda ishlamoqchimiz. Marhamat, Navoiy viloyati. Assalomu alaykum hammaga. Hammani mana chempionat final bosqichiga chiqqan bilan tabriklayman. Shu o'tgan yil biz ham chempionatda qatnashib finalga chiqqandik. Finalda Farg'ona futbol mahorat maktabi imkoniyat boy berdi. Shuning uchun shunaqa nima qildik, tayyorgarlik ko'rdik shu safargi musobaqada. O'sha ko'rsatgan natijalarimizni yanada yaxshiroq qilib harakat qilish va bo'larini o'ylayman. O'ziga nimasi bor, stimuli bor, aytib o'tganday mana yurtimiz tomonidan berilayotgan bolaga imkoniyat, ligotalari. Shu uyam bir yutuq bolalarimiz uchun bundan tashqari sizlarga maqsad qo'ygan deb o'ylayman. Futbolchi bo'lib yetishib chiqish uchun mana shu bo'layotgan musobaqada ularga bir planka o'yladi deb o'ylayman. Albatta, to'g'ri aytasiz, o'ziga xos o'sha tajriba maydonchasi bo'lib beradi. Demak, futbolchilarga ham savollarimiz bor. Jamoaning o'yin uslubi haqida gapirib bersangiz. Marhamat. Jamoamiz ko'proq, assalomu alaykum. Ko'proq pas o'ynashga hozir pas o'ynashga yo'lga qo'yganmiz. Bunaqa berib-berib futbol o'ynamaymiz. Ko'proq rezultatga ishlaymiz.
demek. Öşe asosiy gurbi pas yaparak yani ki matemat ne var bu olayda? Assalamualaikum. Biz neyim cama birinci oran öşe tertipli futbol kursu atardı. Öşe her bitta çizikte öşe tertipli oyun. Fakat pas, hücum ki orta kursu, hücum ki futbol kursu atarız. Asosiy maksat dikim, öşe netice bu kola. Netice. Albatta, marhamat, sırlar yok. Zoyim bağlam bor. Bizdeki anamızda fakat birinci oranda pas, ikinci oranda disiplin etirad. Birinci oranda disiplin etirad. Kağından hürmat kısa, bu uzun yan hürmat bulad. Oşan için birinci oranda bizde fakat pas, ahırda zavir şenaz bor. Goller, maksadımız bitti birinci oranda geçiş. Albatta, barcha jamoalar o'z oldilariga yuqori maqsadli va tartibli o'yinni qo'yishgan ekan. Savollar bo'lsa, marhamat, berishingiz mumkin. Ruhbek aka, savol yo'q. Erkin aka, menda bir savol bor edi, murabbiylarimizga. Mana bu professional futbol maktablar ligasi dastlabki bosqichi bo'lib o'tdi, ya'ni hozir biz Namangan shahrida final bosqichida bo'lib turibmiz. Murabbiylarga shunaqa savolimki, ya'ni mana rasmiy musobaqa ertadan boshlanyapti, rasmiy o'yinlardan so'ng shu kuni yoki ertasi kuni sizlar o'yinni qanaqadir bir tahlilini qilib borasizlarmi? Yutsalaringdan, yutsalaringdan qanaqadir jihatlariga urg'u berasizlarmi? Yoki faqat shu o'yindan keyin o'sna shu bolalar bilan gaplashib, ularni xatolarini aytasizlarmi? Yoki bir ilmiy yondashib, bir qanaqadir o'yinlarni tahlil qilib borasizlarmi? Hozir biz o'zimiz bilan qo'shib video operator qilganmiz. Akademiyamiz tomonidan shu qo'shimcha vaqt jalb qilib olib keldik, o'yinlarni syomka qilib imkon darajasida endi o'zimizda tahlil qilib boraylik, harakat qilamiz. Bu yerda ham vaqt topib matbushga shu syomkani har nimamiz bor, diskimiz tashlab oldim. Shuni lekin biz harakat qilib turamiz. Analiz qilishga. Rahmat. O'yinlar alohida alohida har bitta o'yinni yutadimi, yutqazadimi, o'yinni sababini bilish kerak. Nima uchun yutgan, nima uchun yutqazgan. Mana futbolga KPD deydi. Og'izdagi yomon futbolistga sen yaxshi o'ynadingan, sen yomon o'ynading deganiga qara tushunmaydi. Nagradniy pasodiy deydi. Eng bilan mana futbolga bo'lgan paytga mana qiziqqon bo'ladi. O'zini xatosini futboldan sovgandan keyin boshqacha tushunadi. Eng bilan mana bu murabbiylarda ko'p xatosi, men o'zim nima qildim, o'yin tugagandan keyin asab buzilgan, natija yo'q, boyagi bola o'zi biladi, hamma bola biladi o'sha xato qilganini, plus yana hamma o'rniga bola nima qilayotgan bo'lsa, u boyagi joyga janjal chiqib ketishi mumkin. Bola savol berish kerak, sababini aytish kerak. Buni hozir og'izdagi so'kib, urishib, bolani futbolist qilib bo'lmaydi. Bu katta yordam beradi. Boyam savolga nima qilding, nariga pasob. Ikki mana muborakka menga ishlagan paytimda bitta voqea bo'ldi-da. O'ynadik. Bitta napada ishi Habibullayev Alisher bo'ldi deb 2002-yilda hamma bolalardan so'radim, qanday o'ynadi Alisher deb. Zoraga dedi, yaxshi o'ynadi dedi. Tingani yo'q dedi. Menga o'zi buni qog'ozi bor. Kontrol nima? Palesni testlar. İki taymga 15 ta destroy qilgan, shundan ikkitasi plus qolgan, hammasi minus. Keyin ikkinchi savol. Bu futbolchi kerakmi, yordam berdimi komandaga? Voyaga balli hammasi menasi boshqa edi, qog'oz boshqacha gapirdi. KPD obязательно kerak bo'ldi. Bugun bo'lmasa ertaga baribir natijasini beradi. Ilmiy yordash. Naushni metod kerakenski podход. Albatta analiz qilish kerak. Avvalo o'yin natijasiga qarab, masalan, yutqizdikmi? Yutqizgan bo'lsak, birinchi navbatda bola psixologik o'rganishimiz kerak. Psixologik to'g'rilashimiz kerak. Yutqizgan o'yinni bola ham davlaydi, trener ham davlaydi. O'sha payt o'zimiz ushlab olishimiz kerak. Bolaga yaxshi tushuntirib, uni bostirib, miyasini joyiga qo'ydirgandan keyin asta-asta o'sha keyin mashqlarni ko'rsatishimiz kerak. Sen shu mashqga qilding deb uni betiga solmas kerak, tirmishni protsessida o'ziga bildirmay asta-asta pastikni pastikni qo'shib borishimiz kerak. Bu eng bolaga to'g'ri yo'nalishni beradi. Rahmat deymiz. Murabbiylarga biz mana shu matbuot anjumanida ishtirok etganliklar uchun o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz va jamoa kapitanlari marhamat mana shu musobaqa davomida
harakat qiluvchi liboslaringizni, ya'ni o'sha sport formalarini taqdimot marosimida o'tkazamiz. Marhamat, formalar mana shu musobaqa davomida qaysi jamoa qanday liboslarda harakat qiladi? Murabbiylarga ham mana shu masalada ishtirok etdi. Kapitan, shu formani ko'rsatasiz emas? Rahmat. Rahmat. Ke'a bo'lsa.